Assalomu alaykum, qadrdonlar. Yangi xizmatimizni bitta съёмка qilib olamiz. O'g'ri bormi, o'g'ri? O'g'ri bormi? Yo'q, o'g'ri ashicha. Sizlarni xizmatinglarda Rustam Ali Barber bo'ladi. Aka, bitta ushlab turasiz endi. Bismillahirrohmanirrohim. Bu boshidan boshlaymiz. Mana yoqdan olib turaverasiz, aka. Iltimos. Bismillahirrohmanirrohim. Haydod. Mana tuku, mana tuk. Kimga shunaqa xizmatlar bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Odam emas ekansan, ishlasan, jallod ekansan. Endi xizmatchilik, aka, xafa bo'lmaysiz. Oh!